O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Og'abek Sobirov. G'urur uyg'otadi desam, albatta yanglishmagan bo'laman. Lazgi ansambli faoliyati. Buni endi gapiramiz desak, bu ansambl haqida o'zini bir tarixi bor. Mana o'tgan yil ham 7-8 taga yaqin davlatda gastrolda bo'ldik. Xorazm san'atini nafaqat O'zbekiston Respublikasida, balki butun dunyo sahnalarida ko'rsatishga muvaffaq bo'lyapsiz siz. Ya, masalan, Chicago, Philadelphia, New Jersey va New York o'zida. Hozir Og'abek Sobirov 12 yoshida birinchi marotaba to'y o'tkazganini gapirib beryaptilar. Mana shu mashinasiga mindirib o'sha otaxon olib borganlar. Shovshuvlarga sabab bo'lgan konsert dasturi bo'lib o'tdi. Gaplashib, maslahatlashib qilingan ish bu. Amerika Qo'shma Shtatlariga Yakkaxon gastrol safaringiz, bir necha shtatlarda Yakkaxon konsert dasturlaringiz bo'lib o'tar ekan. To'g'ri, to'g'ri. Shunaqa. Siz futbolda Realchimisiz yoki Barsachimisiz? Yaltillab turgan mana hozir bugungi kunda yulduz bu Messi. Ana bo'lmasam Realchilar eshitib qo'yinglar. Yo'q, Realni ham yaxshi ko'raman, Realni ham hurmat qilaman. Qurishidini yetkardi bugun. Charxi zabardi.